Bugun men farzandlarim bilan, mening prezidentim bilan selfi etmoqchiman. Mana shu hurmatli prezidentimiz meni ozod qildilar. Meni nohaq qamalganligimni isbot qildilar. Men uchun haqiqiy mustaqillik 2016-yildan boshlangan. Janobi Karimov otamizga ovoz berdi. Mana endi hozir bugun gapirsam, mumkin bu odamni misolga yaxshi ko'rgan odamlar bor, lekin shu odamni davrida biz ezildik. Eng narsa, yomon narsa qo'rqadigan, man shaxsan qo'rqadigan narsa. O'zi savol tug'iladi, hamma ham bir narsadan, inson bir narsadan qo'rqadi. Man qo'rqadigan narsa bu sotqinlik. Bu yovuz narsa deganda bir devdek bir narsani ko'ramiz biz. Man shaxsan yovuz narsani sotqinlikdan ko'raman. Mana shu sadoqati bo'lmagan, umuman tabiatida sotqin.